Assalamu alaikum dostlar. Bu videomuzda alfabet boyunca 10 üniversitede nima imtihonlar bilan olish haqida ma'lumot berib o'taman. Bittalab video tayyorlash qiyin ekan. Ham adashib ketdi odam. Bitta videoni bir xil boshqa ot bilan yuklab qo'yibman. Uni hozir o'chirdim. Hozir to'g'risi ko'rdim o'zim ham. Endi boshlaymiz. Birinchi bo'lib Abdulloh Gul universiteti. Abdulloh Gul universiteti davlat universiteti hisoblanadi. Bu Abdulloh Gul universiteti, Abdulloh Gul bilsanglarga birinchi Turkiyaning prezidenti hisoblanadi. Abdulloh Gul universitetida hamma bo'limlar inglizcha o'qitilar ekan. Joyi ham kam, litsey diplomi bilan oladi. 22 maydan 12 iyulgacha qabulni davom etadi. Faqat inglizcha o'qitar ekan. Bu sababli sizlarga inglizcha sertifikati kerak, IELTS yoki TOEFL belgiyle bo'lish kerak sertifikati. Bu universitet haqida ma'lumot faqat shular. Endi Adıyaman universiteti. Adıyaman universiteti davlat universiteti. Adıyaman universitetining o'zini YOS imtihoni bor. YOS imtihoni o'tkazadi. Qanaqa qabul shartlari? Birinchi bo'lib o'zini YOS imtihoniga kirgan talabalarni oladi. Undan keyin Turkiyadagi boshqa universitetlarga kirgan talabalarni oladi. Adıyaman universiteti keyin diplom balli bilan ham olar ekan. Faqat diplom balli juda ham baland bo'lish kerak ekan. Kamida 80 debdi, masalan 100 balli bo'lsa 80 ball bo'lish kerak ekan diplomingizning o'rtalama balli. Bundan keyingi universitetimiz Adnan Menderes universiteti. Adnan Menderes universiteti faqatgina o'zini YOS imtihoni bilan oladi. O'zi YOS imtihoni o'tkazadi har yili chet ellik talabalar uchun. O'sha YOS imtihoni bilan oladi faqat. Afyon Kojitepe universiteti 28-iyungacha qabul qilar ekan, diplom bilan olar ekan, lekin вообще komediya bo'ldi hozir. Men bitta bolaga to'ldirgandim. Boshida hech qayerda yozilmagan, nima qilish, nima to'ldirish onlayn degan, lekin to'ldirdim. Videosini keyinchalik tashlab qo'yaman kanalga. Afyon Kuchetepa 28-iyungacha to'ldirib, diplom bilan oladi. Nima qilar ekan? To'ldirdim de hammasini oxirida bitta forma berdi. Formada yozganki, mana mana bu forma. Bu formada yozganki, mana bu xullas kopiyasi, tarjumalarning hammasini bitta qilib pochta bilan, pochta orqali universitetga o'ziga yuboringlar deb yozgan ekan. Keyin men buni saqlab qo'ydim, lekin ma'lumotga ega bo'lish uchun pochta bilan yuborish uncha yaxshi emas. Agar bilsanglar, hammasini tasdiqlatib, kopiya qilib, xullas uzun vaqt ketadi ham 28-iyungacha ekan, ozgina vaqt qolgan. Bundan keyingi universitetimiz Ari Ibrahim Chechen universiteti. Ari bilasizlarmi, qayerda bilmaysizlarmi? Qora dengizda joylashgan. Ari universitet Ibrahim Chechen universiteti faqat diplom balli bilan olar ekan, oladi, topshirsanglar bo'ladi bunga. Bundan keyingi universitetimiz Ahi Evren universiteti. Ahi Evren universiteti diplom balli bilan oladi. Hamma YOS imtihonlari bilan olarkan butun universitet boshqa universitetlarning YOS bilan farqi yo'q. Bu hamma YOS bilan oladi. Turkiyaning universitetlari tarafidan o'tkazilgan YOSlar bilan va diplom balli bilan ham olarkan, lekin bitta bo'ta sharti bor ekan. Transkript turkcha tarjumasi kerak degan, faqat oxirgi 3 yillikni not baholani tashlashingiz kerak, ya'ni oxirgi 3 yillik tabel bo'lish kerak ekan. Bu вообще qiziq lekin, mana shunaqa shartli qo'yib qo'yadi bir xillari. Oxirgi 3 yillik baholani tabelni ham yuklashingiz kerak ekan, skan qilib, skanerz qilib. Ahevran universiteti butun universitetlar hammani YOS puani bilan oladi, YOS balli bilan va diplom bilan ham oladi. Faqat shu oxirgi o'qigan litseylar yoki maktablarni oxirgi 3 yillik baholarni tabelni yuklashingiz kerak ekan. Nima degan? Son 3 sanani not dokumni eklamagan bashurlar geçersizdir degan, ya'ni qabul etilmaydi degan agar yuklamasanglar. Bu ham o'tdi. Endi bundan keyingi universitetimiz Akdeniz universiteti. Akdeniz universiteti faqat o'zini YOS imtihoni bilan oladi talabalarni. Har yili o'zi YOS imtihon o'tkazadi. Saytga kirib hamma ma'lumotlarni topsanglar bo'ladi. Juda ham katta universitet bu Akdeniz universiteti. Juda ham yaxshi ma'lumotlar berilgan, hammasi to'liq ruscha ham bor aytgandek, saytda ruscha ham qilsanglar bo'ladi. Bundan keyingi universitetimiz Aksaray universiteti. Aksaray universiteti o'zini YOS'i bor, keyin diplom balli bilan ham oladi. 10-30 iyunda уже
qabul başladı. Mən 10-cu iyundə başladı, 30-cu iyun keçən olardı bu. Aksaray Universiteti topşırıq kursuyla bolardı diplom balı bilən. Yaxşı bölümlər var bu yolda, yəm, 40-ı bolardı diplom balı bilən. Alanya Aladdin Keykubat Universiteti başqalarını, başqa universitetlə tərəfi də otquzulgan həmə yoxsulu bilən olardı və diplom bilən olardı. Faqat diplom bilən olardı, biz əniki ruhatda yox ikən. Türkmenistan diplomu var, atistat yazıbdı. Xulas, biz əniki yox, Qırğızistan var, Türkmenistan yox, Uzbekistanı yazmagam. Mənimcə, biz ənikini olmasa gerek. Çünki ruhatda yox. Alanya Keykubat Universiteti haqqıdan malumatlarını berib otdum. Bundan keyingi videoda, yəni 10-ta şunaqa universitet haqqıda malumat verimə. Palfavitini ketvatdı hazır. Qabul davam etotgan joylarga hujjatlaringiz tayyor bo'lsa, topshirib ko'rsangiz bo'ladi.